Assalomu alaykum aziz obunachilar. Biz kanalimizni gulchilikda davom etamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Gulchilik kanalimizni qilib rivojlantirmoqchimiz. Xo'p, gullarimiz bugun yetib kelgan. Karlikiviy bugenvillalarimiz kichkinalari 15 ming so'mdan, golland bugenvillalar 45 ming so'mdan. Stendapslarimiz bor. Bular narxi 90 ming so'mdan. Asparagusimizni o'sha yaxshi sortidan bular. Xudo xolasa 20 ming so'mdan. Sanseveriya gullarimizni bular silindrlari 45 ming so'mdan, bular 75 ming so'mdan, bular 110 ming so'm, bular 120 ming so'm. Black Gold bilan mana sortimiz, seri sortimiz kelgan. Bularimizni narxlari 90 mingdan. Har xil turdagisi bor. Bu ham 90 mingdan. Streletsamiz bor 100 ming so'm, 3 ta 4 tadan ko'zlari bor. Singoniumlarimizni har xil turdagilari bor. Bularning ichida 35 ming so'mdan tortib 90 minggacha bor. Benjamin gullarimiz hammasi karlikiviy toza sort. Bular narxlari 70 ming so'm, 60 ming so'm shunaqa atrofida. Alokaziya polli 3 tadan ko'sti bor. Bular narxlari 85 ming so'm. Bu xlorofitum bonni, xlorofitum bonni sortimiz 70 ming so'mdan, bular 25 ming so'm. Bular oddiy oppoq sortidan. Zamiya gullarimiz kelgan bugungi partiyada bular ham. Bularimiz narxlari 80 mingdan, juda ham chiroyli holatda. Dratsena gullarimiz 65 ming so'mdan. Monsteralar, epipremnumlar. Xo'p, bunimiz ham mana yangilik bo'lib keldi. Bir dona qoldi sotilib. Hop, 165 ming so'm. Bunisi ham monstera. Bunimiz ham yangilik bo'lib keldi. Xudo xolasa 140 ming so'mdan. Alokaziya regal shellslarimiz 100 ming so'mdan. Kameliyalar 55 ming so'mdan. Sanseveriyalarimiz 125 ming so'mdan. Esxinantus gullarimiz 75 ming so'mdan. Malachaylar 20 ming so'mdan. Singonium pandalar 50 ming so'mdan. Silver drakon alokaziya bularimiz narxi 75 ming so'mdan. Singonium Vitlanda bularni 4 tadan ko'zlari bor. Narxlari 65 ming so'mdan. Bitta zebra gullarimiz bor. Bular o'zi asli tradiskansiyalar oilasiga kiradi. Juda ham chiroyli holatda. Bularimiz narxlari 25 ming so'mdan. Bu joyda hammamizni sevimli gullarimizdan bo'lgan monstera ham bor, epipremnum bor, stendapsus, har xil turdagi gullar bor. Bular uchun alohida video tayyorlaymiz. Singonium ham bor mana. Milkonfetti trikolori. Bular haqida alohida Xudo xolasa chiroyli qilib video tayyorlab beramiz. Philodendron karamel sort. Xo'p, Kalitea Leo 120 ming so'm. Bularimiz mana 50 ming so'mdan. Singoniumlar 25 ming so'm. Paxira gullarimiz ham bor. Paxira gullarimiz 130 ming so'mdan. O'suvlari juda ham chiroyli. Monstera, katta monsteralar 300 ming so'mdan. Bular mana o'zimiz dehqonchiliklar. Hastatum, philodendron hastatum. Bular 35 ming so'm, 40 ming so'm atrofida. Spatifilum diamond 90 ming so'm, ikkitadan ko'zlari bor. Hamalanema 80 ming so'm. Ko'sti ko'p buni ham. Ifimbaxiyalar 65 ming so'mdan. Narxlar bilan aytib ketganim sababi ko'pchilik narxiga qiziqib narxini so'raydi. Shu sababdan narxlar bilan aytib o'tib ketyapmiz. Xo'p. Bu philodendronlarimiz o'ta katta, gigant bo'ladigan philodendronlar 25 ming so'mdan. Bularimiz yangilik keldi, paportnik yangi keldi. Bularimizni narxi 110 ming so'mdan. Bulari bor, bular 65 ming so'mdan. Monstera yellow 2 dona bor, 220 ming so'mdan. Monstera tayski 1 dona bor, 250 ming so'm. Bularimizdan 3 xil assorti, mana bitta tuveda 3 xil ekilgan. Holatlari chiroyli, 120 ming so'mdan. To'la ko'chat. 80 mingdan bulari bor. Anturium. Ha, 75 mingdan bular. 65 mingdan dekabristlar. Difenbaxiyalar 50 ming so'mdan. Hatto 3 tadan ko'sti bor dratsenalar. Bular narxlari 70 ming so'mdan. 125 ming so'mdan. Aglonema Pattaya Beauty. Ko'zlari ko'pgina, juda ham chiroyli holatda. Bular o'zimizni onalikka olib qo'ygan gullarimiz. Aglonemalar, aglonemalarning ichida ko'proq gollandlar bu burchagimizda. Golland sortlarimiz asosan sotuvda hozircha yo'q. Bularimiz 50 ming so'mdan. Hatto bitta Silver Bay bor, 70 ming so'm. Bular ko'proq, bulardan bor mana. 120 ming so'mdan. Holatlari chiroyli, juda ham chiroyli holatda. O'suvlari bor hamma gulimizni. Bitta bitta aglonemamiz bor. Aglokrit ko'kidan 75 ming so'm. Diamond kattasi bor, 140 ming so'm. Kratonimiz bor, 220 ming so'm. Juda ham chiroyli holatda. Bu filodendronlar ham yangilik keldi bugun. 120 ming so'mdan katta-katta ko'chat. Buning ichida o'zimiz dehqonchiliklar bor, bularni alohida video qilib chiqaramiz. Difenbaxiya bananalarimiz 45 ming so'mdan boshlanib 140 ming so'mgacha bor. Bo'ylari baland, o'ta chiroyli holatda. Difenbaxiyalarimiz bundan yana keldi. 3 tadan ko'sti bor, gigant sort, juda ham chiroyli, 100 ming so'm narxlari. Ha, bu difenbaxiyalarimiz narxlari 170 ming so'm. Bular ham katta-katta, juda chiroyli. Ha, ikkita dona bor. Bu difenbaxiyamizdan ham 2 dona bor, 180 ming so'mdan. Armalarimiz 20 ming so'mdan 35 ming so'mgacha bor. Banana sortlarimiz 120 ming so'mdan. Ha, bor. Hozir bu oqlarimiz 110 ming so'm. Bularning ham holatlari juda ham chiroyli.